Cabellini esauratore. Parko, Ne parko bu. kabul? Parka mı? Park oldu da. Yok, bu başka. Bu başka. Hazır bu Yunusobod ketadigan to'g'ri yo'l. Mana shu Altıda yo'lda bor. Ha, bizni bilmiyorum. Novostroy domimiz bor, ko'rsataman. Maslahatim shu novostroy olmoqchi bo'lib yurganlar shu domdan olinglar. Odinga yaxshimi? Men ketib maktabga. Maktabda qoldim yoki yo'q, shu kirdim. Maktabda qoldi, umrigacha o'qisin, keyin institutga kiradi, Xudo xohlasa. Hozir mana shu yerda zo'r novostroy ko'rsataman. Sizlarga ham yoqadi. Shu Umrodan yurasiz, to'shakka borganda. Oldi polniy mol bo'ladi. Rasa muxlislaringizni hurmat qilasiz. Alo. Shunday yaxshi ko'ramasiz. Rahmat. Park Ha. bor. Ramziddin katta bo'ldi. Park bu boshqa. Zalaka Ha. kraskada turibmiz. Malikaxon nimaga klip qilmaysiz? Voy, bu yil 3 ta klip Nerede? qildim-u. Bahor qaytmaydini qildim. Keyin mana oldi kelin. Yo, Laylini makot yor qildim. yor. Yor yorriq. YouTube'ga kiringlar o'rtoqlar. Mayda Makot ekan. ha deb hali manki kiringlar va YouTube'da bor deb qo'yavermayman de. Bu yil Malika Ravshanova deb kirsak, Malika Ravshanova kliplari deb kirsanglar YouTube bor-u. Yor yor ham klipi Yo. bor. Bahor qaytmaydini ham klipi bor. Laylini klipi bor. Oy, klip rosa ko'p. Kirib ko'ringlar. Bu mening onamni ham klipi bor. Dadajonimni ham klipi bor. Vay, belki bir yıl buldum konuşmaganımız gibi. Çünkü birbirimiz geçiyor. Ana kamız eken de. Mekir akıbat tıkarıyor. Bir yıl buldum Malik'e bile Selam konuşmaganımız edeyim. gibi. Malik'e gel mi? Aha. Hüsan Can selam mı topdular? Malik'e siz gel. İşlerizge olmaz. Siz kutlaman. Ha, kat dokuanı izge bari hamısı tokalısı bir adı ki. Rası bozor gibi bari gün geli. Kulu attı Malik'e. Bozor gibi. Rası bozor yaş koramandı. Abu Sahil'e bağırıp, Uri Zorlu'ya bağırıp ailem yürüdüm kere duruyorsun. Vakti yok. Her bir çarşıda yarım saat, bir saat geçirsem şunu ne kadar mazı saklamana. Buçik, buçik, magazinlerden göre bozor. Oteyin bozor, oneyin bozor diyen bozor yaş kurum. Bana ki adres çamakine yolları gibi boraman. Kurt sotu diyen, ayolla oldu gibi bor. Kurtla öyle manışına çıkıp gelemem var. Bölmeyim ben, demek ki yok artık. Ganga'da bo'ldi. Ganga'ga boramiz Ramziddin. Qiz uzatadigan payt tushamiz bozorga. O gapirming. Sarpaga, voy, unda anaqa Istanbulga borib kelamiz Turkiyaga. Sarpa qilishga. Anaqa, Xovosga. Xohlasa. O'ta bozordan rosa ko'p narsa olib kelamiz, xohlasa. Orzu Xovos. Niyat qilish kerak. Anunda bitta bu jon manga yetib berdilar. Malikaxon dedilar. Chet elga ko'p yurar ekanlar-da endi ishlar anaqa xo'jayinlar davlat ishi bilan ko'p sayoh anaqaga chiqishar ekan-da komandirovkaga. Niyat qilib hali navaralarim yo'q paytda bitta o'g'il bolaga bitta qiz bolaga narsa olib kelib qo'yganman, navarali bo'lganman deydilar. Xullas. Mana ha, Botanika bog'i, bog'idan ilada tepada o'z Yunusobod ko'rsataman sizlarga domimizni. Ko'rib chiqat orqada yengi. Gulovel park deb Qatti. ko'rinadi. IT IT park mı? park mı? Chat U, deyish. voy, men endi IT park bilan bilmayman. O'rtoqlar, men Orqada. bir jaydarigina qiz bo'lsam. Bunda IT park bilan bilmayman man. To'g'ri, ana chiroyli zdaniyani aytishyapti. Ha, umuman park desa man bu uchadigan park aytyapsizlarmi deb o'ylabman. Botanika bog' bor-da, ha, voy, botanika bog'da park deyishyotgan ekan. Uzrullo. Kechirasizlar. Men o'zi Yunusobodlikman, lekin botanika bog'ini park demasa kimman? Hayvonot bog'i, botanika bog'i deb. Inxadan o'tgandan keyin ID Park deda zo'r zo'r qurilgan o'sha park desam ham voy, papir o'qimas ekansiz, yozganlarni o'qiyapman, kechirasizlar, u bizni taraflarda ekansizu,
Mana hozir dom ko'rsataman sizlarga. Qanday qilsam ko'rinadi bu? Mana shu yerda hozir dom chiqadi. Aholi bor ekan eski. Mana bu yerda suv bor. Nega osmonda oy ko'rinmay qoldi desam, yerga tushgan ekan de, salom debdilar. Voy. Mana bizani hozir navostroymiz ko'rsataman sizlarga maslahat beraman. Rasa domla quriladi. Birinchi qurilgan ikkita domidan biz shirinlik kelamiz oldik. Endi biz ham siz xo'jayinlarimiz oldik. O'zimizcha biz deymiz, endi biz ham uy o'pishi uy domu. Mana masjid tugaganda qaranglar. Mana masjidda dom quriladi. Masjiddan ikkita baland-baland dom quriladi. Molni ko'rsataman hozir. Shunaqa mashi keturaslik, keturaslik xuddi mana shunaqa. Tepadan biz 10-chi etajdan olganmiz. 14 mi 15 etajli dom. Balandan zo'r ko'riladi. Tog'lar ham ko'rinib turadi. Mana qaranglar, mo'l masht. Yorug'da bir ko'rsatsam bo'lar ekan. Shunaqa zo'r qurilyapti. Oy, gapirmaydi. Mana anaqa ofisi bor bularni, mana reklama, reklamaga muhtoj emas, bular o'zini reklama qilmaydi. De, raqamlari, domlari. Anaqa. Xitoyliklar quryapti. Ku bu domda. Hakikaten ham rosa prochni zo'r qurvat, mandaji qurilayotgan ichigacha kirib chiqqanman. Mega planetga yaqin joydami da. Mana navostroy qidirib yurganlar, yaxshi navostroy olmoqchi bo'lsanglar, mashta olinglar. Qachon bitar ekan navostroy? Xudo xolasa, bizaniki martda bitadi. Keyin bizani orqamizda domla qator qurilyapti. Maktab, bog'cha, hamma narsa bo'ladi ichida. Endi bola chaqaga yaxshi niyat qilib adas olib qo'yibdi. Недвижимость ortola, недвижимость. Katta u. Qanaqa tushuntirsam ekan sizlarga. Mega planetdan kelayotganingizda bu yoqqa qarab, lokakraskaga qarab yoki lokakraskada mega planetga kelayotganingizda. Lokakraskada mega planetga kelayotganingizda o'ng qo'lda. O'tib ketdi-da, ko'rsata olmayman. Men post qo'yganman. O'sha uy haq uy olganimizni post qo'yganman. 14 fevraldagi postimni ko'ringlar. O'sha postda belgilaganman ularni kirib ko'ringlar. Samarqandga ketyapsizmi? Ha. Uzoqligiga ketmasam, uyga ketmayman, uyimga. Uyimga ketmayman. Bir-bir borishchimi yo'q, просто mulk uchun dom. Yashagan uy domi sotdingizmi? Yo'q. Hali yo'q. Lekin sotamiz endi. Xaridorlar talash. Endi xudo xolasa. Niyat qilib ham sizlarga yaxshi, baxtli oila bo'linglar deb xudo xolasa. Bizlarga ham nasib qilsin, havas qilyapsiz. Havas qilgan inson yetadi. To'rdan ketamizmi? Stol olaylik. Ha, magazin olamiz. Ha, ikkita stol olaylik. Yana olishimiz kerak. Sut menimcha faqat. Eski domimiz ham Yunusobod. Hamma narsamiz Yunusobodda bizami. Biz Yunusobodni sevamiz. Mana Mega Planetimizni ko'rsatib qo'yay sizlarga. Bizchi Yunusobodni sevamiz, mana. Mega Planet. Sizga rosa havasim keladi deb yozganlar. Iloy, mendan ham o'tib ketinglar. Qat etdingiz dom so'rayapsizlar, navostroyi.
Nomi nima edi? Hangtown mi? Hangtown mi? Xitoyliklar birinchi marta O'zbekistonda dom qurishyapti. Lekin juda zo'r qurishar ekan. Kelib, turayapas, assalomu alaykum. Endi kirdingizmi prime'imga? Kelin salomlarga bordik, ko'rmadingizmi, suray opa?